ishonishimdan sabab u odam, u ayol bir kichkina bir sanoat qurish bankini bir rayon tumandagi rahbari emas, butun boshli shahar rahbari. Shahar rahbari degani bu raislar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotda bo'ladigan inson degani. Bizga bir oy muddatiga 4 milliard pul so'm mablag' pul berib turing deb qanday ko'rinishda beraman deganimda, o'zligi hujjat tayyorlab berish, hujjatga asosan o'sha Xitoy kompaniyasiga 4 milliard pul mablag'ini o'tkazib berdim. Bu bank xususiy bank emas, yoki bir ko'chadagi firma emas bu. Davlat banki, Temboli bu yerda juda katta ish, mashaqqat, katta ish ketayotganini, har kuni kerak bo'lsa o'sha yerda sanoat qurish bank rahbarlarini ko'rganimni, boshqalarni inobatga olib, bu bankdan menga keyinchalik bunaqa masalalar, muammolar kelib chiqmaydigan deb o'ylab, shu narsaga qo'l urganmi, shu narsani pul o'tkazib berganman. Ancha ishlar orqaga ketib, hozir kunda bor yo'g'i 5 kishi bilan korxona yurg'izyapmiz. Qo'limda 100 ga yaqin xodim ishlagan bo'lsa, shu pullar, mablag'larim o'z vaqtida qaytmaganlik hisobiga biznesim orqaga qarab ketdi. Keyinchalik aniqlashtirmoqchi, Sherali bilan to'lqingan yigitimni qamab qo'ygan, bosh prokuratura qamab qo'ygan, menga 2 milliondan oshiq dollarda mablag' topib, men u pulni joyiga qo'yishim kerak deb aytdilar. Men shu yerda savol tug'ildi. U kreditni agar bir korxona olgan bo'lsa, nega siz uni qaytarasiz degan joyimda biz korxona bilan gaplashdik. Bu pulni qaytaradigan bo'lsak, u korxona yana ham keyinchalik kreditni olib, kimdan bu pulni olingan bo'lsa, evaziga qaytaraman deb aytdi. Ko'p joylarda, ko'p suhbatlarimizda, ko'p ko'rishganimizda raislarning topshirig'i bilan bo'ldi bu deb aytganlar. O'sha paytda shu so'zni aytganlar, undan keyin shu so'zlarni aytib keldi. Raislarning topshirig'i bilan bo'ldi, raislarning topshirig'i bilan tez bu o'sha yetkazilgan zararni, bosh prokuraturaga yetkazilgan zararni qoplab, ikkita bank xodimini olib chiqib, keyin tadbirkor o'sha olingan tadbirkor pulini vaqtida qo'yib qo'yish. O'shanda so'raganimda bir oyda beraman deganlar uchun men meni shunaqa ishontirib gapirganlar uchun men ko'chaga chiqib majbur bo'ldim, o'zim yaqinlarimdan o'zimga mablag'larni topib yig'ib o'sha bank binosiga olib kelib berdim. Effektiv tahririyatiga bir tadbirkordan murojaat kelib tushdi. Uning iddao qilishicha, u sanoat qurilish bankining Toshkent shaharining sobiq rahbari va uning qo'l ostidagi ayrim xodimlari tomonidan juda katta miqdordagi pullarga uxlatib ketishganligi va bank sistemasidagi juda ko'plab noqonuniy xatti-harakatlarga guvoh ekanligi va bunga yetarli dalillar borligini aytib, bizga murojaat qildi. Ushbu murojaatni o'rganish maqsadida biz ushbu tadbirkor bilan ko'rish maqsadida uning ofisiga tashrif buyurdik va uning so'zlariga quloq tutdik. Keling, ushbu tadbirkorning iddaolarini birgalikda tinglasak. Ha, aytgancha ushbu video lavha efir yuzini ko'rgandan so'ng biz ushbu holat bo'yicha jiddiyroq va chuqurroq jurnalist surishtiruv o'tkazishni reja qilganmiz. Keling, ushbu tadbirkorning fikr va mulohazalarini eshitsakda so'ngra fikrimizni davom ettirsak. Men Islom Fanvar Botirovich, Modern Home korxonasini asoschisi ham rahbar hisoblanaman. Juda ko'p yildan beri shu mebel sohasida ishlab kelaman. Shu mebel sohasi bilan ko'pchilikka tanilganman. Ko'pchilikka tanilganman. Asosiy shu ish faoliyatim, meni birinchi shu ish faoliyatim mebel sohasi bo'lsa, keyin shu mebel sohasidagi dizaynerlashtirish, o'sha borganda binolarni ichiga shu mebelni qanaqa qo'yishlar bo'yicha maslahatimni berib ketaman. Kelganman shu kungacha. Mana endi hozirgi murojaatim shundan iboratki, biz 2010 yildan beri sanoat qurilish bankini mijozi hisoblanamiz. 2010 yildan beri katta mijozlardan biri hisoblanamiz. Sanoat qurilish banki bilan ancha yillardan beri o'sha ishlab kelganmiz, kredit ham olganmiz, kreditlarni vaqtida qaytarganmiz, boshqa qilganmiz. Etdan juda ko'p xodimlar bilan tanishib, rahbarlar bilan tanishib, ish qilib kelganmiz. Kerak bo'lsa o'sha sanoat qurilish bankini ayrim filiallariga mebel jihozlarini yetkazib berganmiz. Murojaatimning asosiy sababi men bankka tadbirkor sifatida tanilganman. Bankdan bir boshqacha bir manfaat boshqacha izlab yoki bir narsa bo'lmagan. Lekin menda 2018 yilda o'sha bank upravlashchilari deymiz,
boshqaruvchilardan biri shahar boshlig'i meni so'rayotganini aytdi. Tadbirkor sifatida seni so'rayotganini aytdi. Shunda biz u boshqaruvchilardan biriga shahar sanoq qilish bankini rahbarini oldiga bordik. O'sha 2018-yilda tanish boshladim. O'sha 2018-yilda borganimda shahar boshlig'i bir ayol kishi ekanda, ayol kishi bilan ko'rishdik, kirdik, qabul qildilar va suhbatlashdik. Ular shu suhbat davomida ularda ko'p holatlarda o'sha mebel kerak bo'lishini, qurilish ishlari borligini o'shalarni ta'kidlaganlardan keyin biz o'sha yana ham o'sha shahar boshlig'i bilan bo'lgan munosabatimizda shu ish davomida jadallashib ketib ishlarni olib bordik. Ish davomida bizaga menga murojaat qilgan ayolni ismi sharifi Dilafruz Abdurashidovna deb menga tanishtirganda o'zlarini men Dilafruz Abdurashidovna deb murojaat qilganman har doim. Ular menga bir kun qo'ng'iroq qilib Toshkent shahridagi Ko'kcha mahallasiga prezident tashrif buyurishini aytdi. Bular sanoq qilish banki texnopark ishlab chiqaruvchilar uchun texnopark qurilayotganini ta'kidladilar va o'sha yerda ko'rishimizda menga murojaat qildilar. Keyin shu bilan biz texnoparkni borib ko'rishdik. Ko'rishgan paytimizda texnopark qurilish yakunlab bo'lingan, lekin ammo u texnopark ichida hozir kunda uskunalar kelib o'rnatilmagan, lekin prezidentimiz kelishlariga u yerda ishlab chiqarish jarayonlarini va o'sha yerda showroom masalalarini ko'tardilar. Mani o'sha yerda savolim shu bo'ldiki, mani nima maqsadda chaqirishganligini men so'radim avvalambor. Maqsadligi o'sha yerda meni tomonidan mebelli fabrika bo'lganim uchun mendan yangi uskunalaringiz bo'lsa, shetga olib kelib o'rnatib, agar erta kelishib qolsak, shu binodan bittasini sizga ham shu muddatli to'lovga qilib beramiz deyishganligi sababli men o'sha yerda o'zimni jonbozlik ko'rsatib, shu yangi chet elga dan kelayotgan yangi abonentlarimizni olib borib, o'sha yerda o'rnatdik. Ya'ni ishlab chiqarish shu yerda. Ishlab chiqarishga taklif berdi, shundan o'sha yerda boshladik. Ish boshlagan jarayon paytimizda menga yana murojaat qildilar. Bizani bitta Xitoylik partnyorimiz bor, ham klientimiz, ham partnyorimiz. Shunga ta'sischi bo'lib kirish taklifini berdilar. Men aytdim, men ta'sischi bo'lib bu Xitoylik kompaniyasiga kirmayman. Sababi menga ortiqcha ish kerak emas, menga shu mebel korxonasining o'zi ish yetadi. Deganimda, bo'lmasam bizga bir oy muddatiga 4 milliard pul so'm mablag' pul berib turing deb, qanday ko'rinishda beraman deganimda, o'zligi hujjat tayyorlab berishi, hujjatga asosan o'sha Xitoy kompaniyasiga menga Sasha deb tanishtirishgan, lekin Sashani pul o'tgandan keyin ko'rishganmiz insonni. 4 milliard pul mablag'ini o'tkazib berdim. U 4 milliard pul mablag'ini o'tkazib berishimdan sabab u Sasha ham menga o'xshab chaqirilgan yollanma tadbirkor bo'lgan ekan, o'sha joyda prezidentimizning kelishlariga, prezidentimiz kelishlaridan oldin hukumatimizni rahbarlaridan, administratsiya rahbariyati, bosh vazir kelib, o'sha yerdagi ish jarayonini ko'rib, undan keyin prezidentimizni olib kelish maqsadligi bo'lgan ekan, shunda o'sha Sasha degan odamga men 4 milliard pul o'tkazib berdim. Birinchi o'tkazib hisob raqam orqalimi, bank yo'li bilan bankdagi o'zimni korxonamdan uni korxonasiga ta'sischi degan hujjat orqali o'sha bank xodimi bergan ta'sischi degan hujjat. Men Sasha nomiga hujjatni o'sha bank xodimi bergan. O'sha bank xodimi bergan hujjat orqali men ularga 4 milliard pul o'tkazib berdim. Lekin men u odam bilan tadbirkorlik qilish maqsadim bo'lmagan. Faqat qarz sifatida berdim. Endi bu narsani nimaga bergansan degan savol ko'tariladigan bo'lsa, bu bank xususiy bank emas, yoki bir ko'chadagi firma emas bu. Davlat banki, Tembuli bu yerda juda katta ish, mashaqqat, katta ish ketayotganini, har kuni kerak bo'lsa o'sha yerda sanoat qilish bank rahbarlarini ko'rganimni, boshqalarni inobatga olib, bu bankdan menga keyinchalik bunaqa masalalar, muammolar kelib chiqmaydigan deb o'ylab, shu narsaga qo'l yurganman, shu narsani pul o'tkazib berganman. Birinchi o'sha o'tkazib berilgan pul mablag'imiz o'tib ketdi. O'tgandan keyin o'sha tashrif buyurish kerak bo'lgan joyga biz ham yangi uskunalarimizni qo'ydik. Yangi uskunalarimizni qo'yganimizdan keyin u joyda xabar topsak, o'sha Xitoylik anaqaga tadbirkorga hammasi biriktirilgan ekan. Keyin bizadan iltimos qilishdi, prezidentimiz tashrif buyurdilarmi, buyurmadilarmi, biz undan xabarimiz yo'q. Lekin bosh vazir kelganlaridan men o'zim xabardorman, kelganlarni ko'rishganmiz, boshlaganmiz.
Ondan keyin bizga bir oy o'sha o'tgan vaqt o'tgandan keyin uydan uskunalarni qilingan xarajatlarni olib chiqib ketishni buyurishdi. Biz uskunalarni olib borishga o'zingiz bilasizlar, juda katta xarajatga tushganmiz, uni ustiga kabelni tortganmiz, juda ish jarayoni qilganmiz. Sabab fikrimiz o'sha yerda agar har qatta o'sha binoni bizga bersa, muddatli anaqada beriladigan bo'lsa, biz o'sha yerda tadbirkorlikni rivojlantirib kamida 50 ta ish odamning ish o'rnini yaratish maqsadimiz bo'lgan. Bir oydan keyin bizga bank xodimi chiqdi, o'sha Dilafruz Abdurashidovni bu joylar o'sha Xitoy tadbirkoriga ajratilganini aytib, uskunani olib chiqib ketishi aytdi. Men aytdim, bu uskunani olib chiqib ketamiz. Bizani bergan to'lov pullarimiz nima bo'yapti bu? Men bu pulni biznesga deb bermaganman, pulni qaytarib beramiz degan sizlar desa, men qaytarib beraman deb, mana hozir kunga ham 3 yil o'tdi, hali pul qaytarib berilmadi. Xitoyi o'sha Xitoy fuqarosi bilan ko'rishib gaplashgan paytimda u pulni unga boshqacha deb tushuntirishgan ekan. U pulni u Xitoy fuqarosi aytdi, u pul meni hisob raqamimga tushib, qanaqadir noma'lum qanaqadir bir kredit yopilgan ekan u pulga. Xitoyning aytishi bo'yicha u kredit sandan olingan pulni men ishlatmaganman. U pulni kreditga yo'naltirganmiz deb aytdi. Suhbat davomida Xitoyning bilan gaplashganimizda dedi. Xullas hozirgi kungacha birinchi masalamiz bu pullarimiz hali to'liq qaytarilmadi. Biz bir necha bor Xitoyliga og'zaki yozma ravishda biz murojaat qilganimizda pullarni qaytarib beraman deyapti, lekin qaysi hisobidan berishini aytmayapti. Biz bilishimizcha u pullar to'liq o'sha ishlab chiqarish jarayoniga yoki o'sha yerda tashkillashtirilgan o'sha texnoparkka anaqasiga ishlatilmaganligi ma'lum bo'ldi. Endi vaqt o'tgandan keyin 21-yil aprel oylarida yana o'sha shahar boshlig'i Dilafruz Abdurashidovni chaqirib, uchrashishimizni taklif qildilar. Men ularni uchrashuvlariga bordim, o'sha o'zlarini Sanoat qurilish bankini o'sha oldingi anaqasi ruschada aytilgan skverda joylashgan binosiga bordim. Xonalariga kirdim, xonalarga kirganimda o'zlari bilan yana 3-4 ta nafar yordamchilar, zam deb aytiladi, zam upravlashchilar o'tirgan ekan, o'zlarining zamlari shu yerda bir masalani ko'tardi. Mana dedilar, 2 kun oldin 2 ta xodimimmi, keyinchalik aniqlashtirmoqchi, Sherali bilan to'lqingan yigitimni qamab qo'ygan, bosh prokuratura qamab qo'ygan, menga 2 milliondan oshiq dollarda mablag' topib, men u pulni joyiga qo'yishim kerak deb aytdilar. Men shu yerda savol tug'ildi. Bu kreditni agar bir korxona olgan bo'lsa, nega siz uni qaytarasiz degan joyimda biz korxona bilan gaplashdik. Bu pulni qaytaradigan bo'lsak, u korxona yana ham keyinchalik kreditni olib, kimdan bu pulni olingan bo'lsa, evaziga qaytaraman deb aytdi. Yana bir so'zni aytdilar, men savol berdim, bu katta pul so'rayotgan pulingiz. So'rayotgan pulingizni mayli men qanchalik sizga yordam berishimni bilmayman, iloji boricha yordam beraman, lekin bu yana sizni darajangizdagi masala emas bu deganimda ko'p joylarda, ko'p suhbatlarimizda, ko'p ko'rishganimizda raislarning topshirig'i bilan bo'yapti bu deb aytganlar. O'sha paytdan shu so'zni aytganlar, undan keyin shu so'zlarni aytib kelganlar. Raislarning topshirig'i bilan bo'yapti, raislarning topshirig'i bilan tez bu o'sha yetkazilgan zararni bosh prokuraturaga yetkazilgan zararni qoplab, ikkita bank xodimini olib chiqib, keyin tadbirkor o'sha olingan tadbirkor pulini vaqtida qo'yib qo'yish. O'shanda so'raganimda bir oyda beraman deganlar uchun men meni shunaqa ishontirib gapirganlar uchun men ko'chaga chiqib majbur bo'ldim, o'zim yaqinlarimdan o'zimdagi mablag'larni topib yig'ib o'sha bank binosiga olib kelib berdim. Bank binosiga olib kelib bergan pulim o'sha paytda 10 milliard so'mdan sal ziyodroq 10 milliard so'm atrofidagi pul edi. Shu pulni men olib kelib berdim, qolganini qayerdan olib qo'yganlaridan meni uni xabarim yo'q. Olib kelib bergan paytimda yig'ib shu pullarni olib kelib bergan paytimda yana bir narsani iltimos qildida, o'sha pullarni hozir biz bankdan valyutaga aylantirib beramiz. Aylantirib berganimizdan keyin sizni o'sha korxona ekan, o'sha jinoiy ish qo'zg'atilgan korxonani xodimlari kutib oladi. O'sha yerga olib chiqib bering iltimos. Biz bank xodimlari bo'lganimiz uchun biz ular bilan ko'rishmaylik degan joylarida men hayron bo'ldimki, nimaga u agar korxona olib kredit qaytarmayotgan bo'lsa, qanchalik bu haqiqatga to'g'ri kelyapti, bank xodimlari bu kredit yopish bilan hozir shug'ullanyapti degan fikr berganimda, yo'q, hozir firmaning rahbari
chetdeyken bize uni yopganimizdan keyin keladi, pullarni hammasini joyiga qo'yadi dedi. Men endi bu narsaga chuqur e'tibor bermadim, chunki olib borgan pullarim hammasini bank o'sha sanoat qurish bankining shahar bo'linmasida Dilafruz Abdurashidning xonasiga olib kirganman. Olib kirgan paytimda o'sha yordamchilari ko'rgan, guvoh bo'lgan. Endi hozir kunda ular nima gapirishadi, men bu narsadan xabarim yo'q, lekin ko'rib bilganlari bor. Hammasi o'sha pullarni dollar qilib bankdan yangi qilib dollarga alishtirib olib chiqib berishgan. So'm o'zimizning milliy pulimizni dollar ko'rinishida olib chiqib berishgan. Keyin men bu narsani yo'q deya olmaganimdan keyin olib chiqib o'sha skiverda Fazilat degan ayolga berdim. Fazilat degan ayolni keyinchalik ko'rishganimizda Fazilat degan ayol o'zini o'sha korxonada buxgalterman deb tanishtirgan. Fazilat bilan yana bir inson oldida bor edi, shu pullarni oldi, sanab oldi. Sanab olgan paytida 2 milliondan oshiqroq dollar pul edi u. 2 milyon dolar oshiq pulni biz berdik. Berganimizdan keyin telefon qilib Dilafruz Abdurashidning shu pullarni berganimni aytdim. Ular ham tasdiqlashdi, olishdi, qo'yishdi deshti. Shu bilan biz bu joyni tark etdik. Ketganimizdan keyin vaqtlar o'tib, o'sha aytilgan muddatga borib, pulimni qaytarib bering deganimda menga vaj keltirish boshladi. Men dedilar, firmani egasi hali yetib kelmadi. Safardan yetib kelsa, pullarni joyiga qo'yib qo'yamiz. Siz raislar xabari bor edi bundan. Raislar xabari bor degansiz. Bu raislar xabari bor bo'ladigan bo'lsa, bu firmachini menga nima aloqasi bor uni? Men u firmachini qo'liga pul bermadim-ku. Men sizga olib kelib berdim pulni. Siz kim menga aytdingiz shu firmadagi xodimiga olib chiqib berishingizni? To'g'rimi deganimda, to'g'ri, men pullarga javob beraman, pullarni joyiga qo'yib qo'yaman deb bir necha marta o'sha audio yozuvlar ham bor, audio yozuvlarda o'zlari hammasini ta'kidlaganlar. Kerak bo'lsa o'sha bank raislarining ismlarini ham birma-bir aytib o'tganlar. Kimda topshiriq bergani birma-bir aytib o'tganlar. Shu bilan mana 2 yil bo'yotdi bu masalaga. 2 yildan beri bu pullar orqaga qaytmadi. Bu pullarning orqasida men juda ham katta qarzga kirib ketib, ko'chada odamlardan qarzlarimni hozirgi kunda qisman-qisman qaytarib, baribir shunda ham hozir qarzda turibman. Buni orqasidan korxonamga ham juda katta ta'sir bo'lib, korxonamni ham ancha ishlar orqaga ketib, hozirgi kunda bor yo'g'i 5 kishi bilan korxona yurg'izyapmiz. Qo'limda 100 ga yaqin xodim ishlagan bo'lsa, shu pullarim, mablag'larim o'z vaqtida qaytmaganlik hisobiga biznesim orqaga qarab ketdi va biznes yurmagandan keyin o'zingiz bilasiz, ish xodimlarga oylik berish kerak, oylik bera olmaganimizdan keyin birma-bir xodimlarni bo'shatish boshladik. Juda ham korxonamiz qiyin ahvolda qoldi hozirgi kunda. Hali ham umidimiz shu pullarni qaytish. Shuning uchun men prezidentimizga, o'sha davlat administratori tiriga, bosh vazirimizga, hammaga iltimosim shu sanoat qurilish bankidagi shu Dilafruz Abdurashidovni shu qilgan holati bo'yicha o'rganib, nima sababdan tadbirkorga bunaqa muomalada bo'lishi, pullarni orqaga qaytarmayotganining sababi, keyin u ishlarda meni hech qanaqa bir taalluqli joyim bo'lmaganligi, inobatga olib yordam berishingizni so'rayman. Sababi menda hozirgi kunda juda ham mushkulotda turibmiz, juda og'ir holatda turibmiz. Sababi ko'chadan yana qarzlarimiz bor, ularni to'lashimiz kerak. 4 nafar qo'limda farzandim bor, 4 nafar farzandim hammasi o'qiydigan. Ularni yurishini qanaqasi bor, o'qishiga qanaqasi bor, o'ziga yarasha oilaviy xarajatlarim yetarli bo'lib turibdi. Ushbu holatlarni tasdiqlovchi menda ayrim qog'ozlar ham bor, ko'proq audio yozuvlar ham bor. Orada firma rahbarini bilan ham ko'rishdik. O'sha Dilafruz Abdurashidovni joy kelganda ta'kidlab o'tib ketaman. Dilafruz Abdurashidovni o'sha firma rahbarini olib kelganda ham, ko'rishtirgan paytda ham firma rahbari bu pullarni haqiqatdan uni davlat oldida keltirgan, o'sha bank oldida, o'sha davlat oldida keltirgan zarar uchun qoplanganini ta'kidlab o'tdi. Men bu pullarni joyiga qo'yaman dedi. Lekin u bola bir so'zni orada aytdi. Bu pullarni men sizdan to'g'ridan-to'g'ri olmaganman. Bu pullarni men sizdan to'g'ridan-to'g'ri olmaganman. Bu pullarni bank xodimlari o'zi yopgan. Men nima maqsadda bilan yopishgan men bilmayman. Men chet el safarida bo'lganim uchun bu pullarni o'zligi jonbozlik ko'rsatib yopishgan. Men bularga pullarni yopinglar deb topshiriq bermaganman degan so'zni ham ta'kidlab o'tdi. Yana bir audio yozuvda u yigit bu pullarni o'sha bu pullar, mendan olingan pullar, yana boshqa odamdan olingan pullar u yigitni firmasini bank oldiga qarz yopilgan bo'lsa,
aslida undan olingan kredit pullarini kimlar ishlatganligini ham audio yozuvda birma-bir otini aytib o'tgan. Men shundan keyin o'zimda gumon uyg'ondi. Bu gumon nimadan uyg'ondiki, fikrim shundan iborat bo'ldiki, bu firmaning rahbari bu kredit pullarini vaholanki bank xodimlari uchun olib bergan va u pullarni qaytara olmagandan keyin o'sha paytda bank xodimlari o'zi bu narsani harakatga tushirib, odam bizga o'xshagan biznesmenlardan pullarni olib, o'sha kreditni pullarni qaytarganligini men endi hozirgi kunda amin bo'lib turibman. Sababi bu yerda agar bank xodimi u kreditga taalluqli bo'lmasa, agar u kreditlarni agar ishlatmagan bo'lsa, qanaqa bu yerda tushunish mumkin? Bank xodimi o'zi bergan kreditini o'z qo'li bilan yopsa. Men shu narsaga mantiqan tushunmay turibman. Shuning uchun bu narsaga o'sha kerakli organlar, kerakli o'sha markaziy bank xodimi hammasi o'rganish kiritib berishligini so'rayman. Men bu holat bo'yicha 2022-yilda yoz oylarida Ichki ishlar vazirligiga murojaat qilganman. Ichki ishlar vazirligiga murojaat qilgan vaqtimda meni sog'lig'imda o'sha COVID kasalligi aniqlangan bo'lgan uchun men o'sha murojaatimning orqasidan oxirgacha bora olmagan sababli o'zim xohishim bilan u narsani vaqtinchalikka to'xtatishga nima berganman. Lekin to'xtatishimga ham sabab Dilafruz Abdurashidov bilan men 2-3 marta 2-3 barobar ko'rishganimizda bu masalani bunaqa yo'l bilan emas, tinchlik yo'li bilan men bu pullarni yil oxirigacha qo'yib qo'yaman deb aytganlar, 22 yil oxirigacha bu pullarni olib kelib qo'yish taklifini berganlar uchun men shu gaplarga ishonib ham yana bir bor ishonib ham yana ayol kishiliklarni inobatga olib va yana ularning orqalaridan shu ishga nima deydi aloqador bo'lgan insonlarga jabr yetmasin degan maqsadda ularni yana bir marta gaplarga ishonib o'sha arizamni qaytib emdi ichki ishlar vazirligidan qaytarib olganman. Lekin u pullarni olmaganman. Faqat arizani qaytib olganman, lekin pul oldim deb hech bir joyda yozmaganman. Faqat kelishuvga erishdik degan so'zlarni ishlatganman. Men bu narsani o'sha telefon orqali sizlar bilan so'zlashgan paytimda aytishimdan sabab o'sha Xitoyligiga berilgan 4 milliard pulimni evaziga Dilafruz Abdurashidovni meni o'zimga tegishli bo'lgan binoni krediti chiqazib berilgan kreditni olganimdan keyin kredit pulini men o'zim ishlatishim kerak bo'lgan, o'zim ixtiyorimga ishlatdim. Uni kreditni olishimdan maqsad ular o'sha 4 milliard pul qaytib keladi, qaytib kelgan paytda sizga zarar ziyon yetmaydi degan gaplarga ishonib o'sha 5 milliard pulni o'zligi chiqazib berishdi. Haqiqatan men biznesni ya'ni rivojlantirish uchun bu pulni oldim. Keyin ular aytilgan yana va'dasini ustidan chiqmasdan men bu yerda tushunishim bo'yicha o'zimni olgan pulimga o'zim yana og'irog'archilik qilib qo'yish maqsadida bo'lgan ekan. 4 milliard pul Xitoylikni qaytib kelmaganingiz hisobiga ana o'sha qo'yilgan binoim hozirgi kunda yana o'sha ularni o'zligiga tegishli bo'lgan o'sha Dilafruz Abdurashidovni ishlatgan Sanoat qurish bankiga o'tib ketdi. O'tib ketishining ham sababi men u pullarni qaytara olmasligim uchun ko'zim yetgandan keyin o'sha hozirgi kundagi o'sha paytdagi zalogga qo'yilgan bankki rahbarlari bilan uchrashib, men u kredit to'la olmasligimmi? Chunki u kreditni men olgan paytimda maqsad olingan pulni o'zimni ihtiyojimga ishlatib, o'sha biznesimga ishlatib, kredit puli o'sha bularga berilgan 4 milliard evazini yopilib ketish kerak bo'lgan. O'sha pul yopilmaganligi uchun bu narsadan yana bir marta shu narsaga tushdim bilan anaqasiga. Men pulni olib biznesga ishlatdim. Bilasizlar, biznes 3 oyda, 4 oyda tiklanib yoki pul orqaga qaytib qolmaydi. Kamida 1 yil kerak любой ishlab chiqarishga. O'sha vaqtda o'sha 4 milliard pul, o'sha birinchi bergan Xitoylik kompaniyasi bergan 4 milliard pul qaytib kelmadi. Qaytib kelmagandan keyin men davlat pulini orqaga qaytarib qo'yishni lozim topib, men o'z xohishim bilan kelib, bankga murojaat qilib, o'sha binoni o'z xohishim bilan bankka topshirdim. Sababi menda u kreditni qaytarishga imkoniyat yo'q edi. Men agar u kredit qaytaraman deb ushlab turganimda yoki tajinli qilib boshqa qilganimda menda ularga asos yo'q edi. Chunki men yana bir bor u ayolning og'zaki gapiga ishonganman. Ishonishimdan sabab u odam, u ayol bir kichkina bir Sanoat qurish bankini bir rayon, tumandagi rahbari emas, butun boshli shahar rahbari. Shahar rahbari degani bu raislar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotda bo'ladigan inson degani.
Bu her bitti kıvatken işlerini значит, ben düşünüşüm bu için reis bilen nokatke çıkıp bitirili kıvatken işleri bulsa gerek degen anakası da ben yani bu nasıl razı bulganım azma alıngan pulli işte 5 milyar som kredit alıyorum 5 milyar som kredit ben uzunmu biznesim işler tutursam ben de bitti böyle kaytarıngan pulli bilen bu kredit yapılıp yeterken ben de buna juda ko'p qaytarishga imkoniyat anaqa qolmas ekan, ozgina pul bilan qaytarib qolganini yoplar ekan degan maqsadda qisqaroq qilib aytganda shu narsaga yana bir bor qo'l urganman. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, banklarni juda ham bir mana shunaqa hila ishlatib turib, tadbirkorlarni nima qilish anaqasi juda ham yuqori ekan. Men shuning uchun aytaman, men buni efirda ko'rayotgan tadbirkorlar, boshqalar kimki menga o'xshab kreditga aralashgan bo'lsa kreditni olishdan maqsadi o'sha o'zini ish jarayon yurg'izish bo'lsa, ularni bergan muddatidan to'la olmagandan keyin bank xodimlari bank yoki anaqada poylab turmaydi. Buni hisob raqamingizga sirasi kartotekaga tushadi. Kartotekaga tushgandan keyin tushgan pul mablag' ketaveradi. U mablag' ketaurgandan keyin siz yerdan soliq ham to'la olmaysiz, na bir xodimlarning pulini to'la olmaymiz. Bundan shunda ko'rinib turibdiki, korxona o'zini oxir oqibat nimaga olib keladi o'zini? Shunchunda, shunchun meni shu narsani o'sha telefonni aytishimning sababi menga o'xshab respublikamizda juda ko'p tadbirkorlar kredit orqasidan qiynalayotganlar bor. Sababi ular kredit olayotgan o'sha biznesni rivojlantirish uchun deb olgan. Kredit olayotgan paytda bilasiz, olayotgan 1 milliard so'm kreditni evaziga necha pullab zalog qo'yiladi o'sha. Mulk qo'yiladi garov evaziga. Ana o'sha vaqt kelganda o'sha olingan 3 milliardlik garov evaziga 3 milliardlik binosi bo'lsa, agar garov evaziga 1 milliard pul bilan olib qo'yilyapti. Bu narsa juda ham nohaqlik deb hisoblayman. Chunki hech bo'lmaganda tadbirkorga yana bir imkoniyat berish uchun u narsani sotishga imkoniyat berish kerak yoki birgalashib bank sotib turib, auksiondami yoki tadbirkorga bir imkoniyat berib yoki prezidentimiz ta'kidlagandek larda o'sha korxonani maqsad korxona ochish, korxona yopish yoki korxona tugatish emas. Maqsad korxona ochib, ochilgan korxonada ishchi o'rinlarini yaratish, ish o'rinlarini yaratib, ishsizlikni kamaytirish bu yerda ketyapti masala. Bu yerda har bir olingan kreditdan faqat biz hozirgi kunda kredit qaytara olmadi deb turib, korxonalarga biz nima yordam ko'rsatmaydigan bo'lsak, qancha odamlar ishsiz qoladi va ularni orqasidan qancha oilalar oyliksiz nimasiz qoladi, daromadsiz qoladi. Shuning uchun meni o'sha aytishimdan sabab telefoni shu edi. Mana bunaqa joylarda o'sha moliyaviy tashkilotlar, mana bank tashkilotlari, leasing tashkilotlari deymiz, yana boshqa tashkilotlar o'sha tadbirkor bilan birgalikda kredit berayotganini, birgalikda bo'lgani sababli kredit so'ndirayotganini ham birgalikda hamjihatlik bilan bir-birini tushungan holatda ishni amalga oshirsa nur ustiga alo nur bo'ladigan fikrim shundan iborat. Mana hozir ko'rib guvoh bo'lganingizdek, ushbu tadbirkorni juda katta yirik mablag'larga uxlatib ketishgan. Ushbu holatga tegishli huquqni muhofaza qilish organlari jiddiy munosabat bildirishadi degan umiddamiz. Ushbu holat bo'yicha bizda yetarli faktlar mavjud. Biz kelgusi sonida ushbu jurnalistik surishtiruvimizni chuqurroq va to'liqroq talqinda siz aziz tomoshabinlarga havola qilamiz. Efektsiz guzashda davom eting. Siz bilan jurnalist Fazliddin Mehmonov bo'ldi.